Assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilar. Biz o'z konkursimizga start berdik. Konkursga qo'shilaman deganlar diqqatiga ko'rsatib o'tib ketaman. Telegramga kirib, obunachi seni bot deb yozib olamiz va mana shu botimiz chiqib keladi bizda. Boshlash, ikkita kanalimizga oza olamiz. Qo'shilish. Konkursga yutganlar uchun birinchi o'ringa 100 ming so'm pul botga solinib beriladi xizmatlardan foydalanish uchun. Ikkinchi o'rin uchun esa Instagramga 1,5 mingta obunachi. Uchinchi o'ringa esa Telegram obunachi 1000 ta urilib beriladi. Shartlari oson. Adminlar bilan bog'lanish Samontoy 67 67 ga Jo'rayev Ozodbekka yozinglar.